Uzumaki Naruto. Seningcha, u shunchalik zo'rmi? U zulmatdagi nurga o'xshaydi va u tufayli bizada umid yaproqlari gullay boshladi. Sen meni o'ldirmoqchisan, lekin haliyam ustingligini yechmagansan. Aftidan haliyam o'zingni Akatsuki a'zosiman deb o'ylayapsanmi? Akatsukini Yahiko tashkil qilgan. Bu kiyimdagi qizil bulut urush paytida bizning mamlakatimizda yomg'irdek to'kilgan qonlarni anglatadi. Nagato yashirin yomg'irdagi Rinneganga ega bo'lgan yagona shinobi edi. Va uyam sanga tegishli emas. Uning ko'zlari bizani qishlog'imiz va mamlakatimiz xazinasi. Afsuski, ikki marta adashding. Yahikoga Akatsukini tashkil qilish g'oyasini man berganman. Va Nagatoga Rinneganni man berganman. Shunaqa ekan, omonatimni qaytarib olishga haqqim bor. Nagatoni Rinnegani qayerda ekanligini yaxshi bilasan. Sani qo'lga olgach, hammasini bilib olaman. Uchiha klanining ko'zlariga boshboqo bera ko'rma.